Man Toshkentga keldim. Sen qayerda? Toshkentga keldingmi? Qayerdasan sen hozir? Man svetofor tagida. Toshkentda svetofor ko'p. Qaysi svetofor tagidasan? Ha, shu Toshkentdagi svetofor. Ay, manga qara. Karta bormi? Bor. Nima bor? Sakkizta pon, olti kirpich. Блять. Telefoning kartasiga kir, Murod, telefoning kartasiga kir. Ha, telefonimdagi kartami? Ha. Hozir. Ha. Qayerdasan? Pastda turibman. Nima bor? Hamma qarg'a, oltita pon. Murod. Manga qara, yoningda odam bormi? Bor. Telefonni eltib berishingga. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mana bittasi so'rayapti, siz bankdan? Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yoningizdagi bacha qayerda turibdi hozir? Svetofor tagida o'tiribdi. Bu ham yebammi? Aka, siz qayerda o'tiribsiz hozir? Men ham svetofor tagida o'tiribman. Ikkoving ham adashib o'lqaymi?